Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. 2022 yil 25 fevral kuni video qilyapman. Juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Abidga yaqin bo'lib qoldi 12:34 o'tdi. Inshaalloh xudo xolasa juma namozni o'qiymiz deb yo'lga chiqdik. Bir xil joylarga, misol uchun vodiy yoki Qoraqalpoqqa 12:30 boshqacha tuyulishi mumkin. Nimaga? Chunki vodiyda 12:30 da o'qiladi juma namozi. Xorazm va Qoraqalpoq tarafda 1:30 da o'qiladi, chunki viloyatda ko'p yurganmiz, shu jumladan shuni bilamiz. Nimaga ekanligini. Ayomlaringiz muborak bo'lsin. Kimki nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringizga erishishingizlar, xudo xolasa Allohim so'raganlaringizdan ziyoda qilib berishlik nasib etsin inshaalloh, xudo xolasa. Bugun juma, juma kun asosan menda dam olish, juma kun hamma ishlarda dam olish qilaman. Ustalar ishlaydi, bolalar o'zlari aslarni yetkazadi bugun juma kuni dam olish. Xudo xohlasa nasib bo'lsa 5 gektar ishga tushib, inshaalloh xudo xohlasa hamma narsalarimiz ishga tushib, oldinga qarab ketgandan keyin ham xudo xohlasa shu niyat shunaqa. Bozor kunda emas dam olish, shu juma kuniga dam olish qilamiz degan niyatim bor. Xudo xohlasa inshaalloh hamma narsani joy-joyiga qo'yib, ishlarni joy-joyiga qo'ysak, xudo xohlasa shunaqa niyat bor, rejamiz shunaqa inshaalloh. Bugun musulmonlarimizda, jigarlarimizda musulmon din vakillarini bugun kichik bayrami, Allohga behisob shukr har juma kuni shunday nasib etganidan shunday tabriklashlik, bir-birimizni shu bayram bilan tabriklashlik nasib etgandan xursandman. Chunki ertalab hozirroq soat 9:10 uyqudan turaman asosiy, chunki kechqurun soat 2-3 gacha dars qilaman. Dars qilishim universitet darsimiz, albatta shu tadbirkorlik biznes bo'yicha darslar. YouTube'da ko'proq o'sha yangiliklar bo'yicha intilaman. Chunki ertalab sal kechroq turaman. Turib keyin yana uxlab soat 9:10 uyqudan turaman. Shuning uchun ertalab ko'pchilik telefon qilganlarga albatta o'zim turgandan keyin qaytib chiqaman, gaplashamiz. Ma'lumotlarni nimaki ma'lumot kerak bo'lsa, o'sha ma'lumot beriladi. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa inshaalloh ozgina vaqt qoldi. Xudo xohlasa nasib bo'lsa bizda shu asosiy erishamiz degan oldimizga qo'ygan katta maqsad, ya'ni eksportga chiqish, yukni chetga sotish niyatida. Xudo xohlasa eng katta oyinamiz shu, oldinga qo'ygan maqsadimiz. Shu uchun harakat qilyapmiz. Juda kam vaqt qoldi, xudo xohlasa nasib bo'lsa inshaalloh o'sha natijani ham erishsak, YouTube'da bergan har birta va'dalarimga javob bergan bo'laman. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa uni ham qilamiz. Sizlar bilan Surxondaryodan, Termizdan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman. Hozirgi daromadimiz ozgina kam 4 milliardga yetib borgan. Shogirdlarimiz esa 353 tani tashkil etadi hozirgi kunda. Xudo xohlasa yana oldinga qarab harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa bundan-da yaxshi-yaxshi natijalarga erishib, yaxshi tashvishda yurishlik nasib etsin hammamizga. Sog' bo'lamiz.